yunusni yutsin deb egamiz nahang baliqni ya'ni katta kitni yubordi uni o'ldirish uchun uning xudosi katta baliq yuboribdi ammo xudo kitni uni o'ldirish uchun yuborgani yo'q aksincha itoatsizlik naqadar og'riqli ekanini ko'rsatish uchun yuborgandi xudo yunusga naynavoga borishni buyurgan edi agar yunus u yerga o'z oyog'i bilan bormasa xudo uni u yerga boshqa yo'l bilan olib borardi xudo yunusning e'tiborini o'ziga qaratdi endi yunus xudoga qanday javob berishni o'ylashi kerak edi yunus 3 kun va 3 kecha zulmatda yotdi u qilgan itoatsizligi haqida o'ylab ibodat qildi uning ibodati uning o'zgargan yuragini aks ettirdi ey egam qayg'uli damlarimda senga iltijo qildim iltijolarimni sen eshitding Uliklar diyorining qa'ridan faryod ko'tardim suvlar meni bo'g'zimgacha ko'mgandi dengiz o'tlari boshimga o'ralib qoldi soxta bema'ni butlarga sig'inadiganlar senga bo'lgan sadoqatidan voz kechdilar men esa senga qurbonlik keltiraman ey egam najot faqat sendandir ovqatsiz va qorong'uda o'tkazilgan 3 kun va 3 kecha o'z ta'sirini ko'rsatdi bu safar xudo gapirganda yunus itoat qilishga tayyor edi endi xudo yunusga dastlab topshirilgan ishni bajarishiga yordam berardi xudoning kalomi yunusga ikkinchi marta keldi qudratli naynova shahriga borib mening so'zlarimni jar solib e'lon qil bu safar yunus xudoning naynovo shahrida vaz qilish haqidagi amrini bajarishga butunlay tayyor edi xudo yunusning e'tiborini o'ziga qaratdi endi u ham boshqalarning e'tiborini tortishi kerak edi bizlar uni baliq qornidan chiqqanini ko'rdik unga qara u oqarib ketgan baliq qornida bo'lgani uchun oqarib ketgandi naynavoga ketayotgan yunus odamlarning diqqat e'tiborini tortdi u juda uzoq yo'l bosib tog'lar va cho'l bo'ylab yurish kerak bo'ldi lekin bu safar u itoat qilishga tayyor edi yunus shahar va qishloqlardan o'tar ekan u haqida dengizdan xabar tarqaldi ossuriyaliklarning sevimli sajda qilish joylaridan biri baliq xudosi dagon edi gaplarga qaraganda bu odam juda katta baliqning qornidan chiqqan emish uni bu yerga dagon xudosi jo'natgandir naynavo juda katta shahar bo'lib uni aylanib chiqishga 3 kun vaqt ketgan naynavo shahri yunusni hayratda qoldirgan bo'lishi kerak u aylanasiga deyarli 100 kilometrni tashkil etgan osuriyaliklar o'ta vaxshiy bo'lganlar ular dushmanlarning tillarini uzib terisini tirik layinshilib shahar devorlariga osib qo'yish bilan mashhur bo'lganlar xudo yunusni tayyorlagan lekin u naynavo xalqini ham tayyorlagan ko'p yillar oldin naynavoda katta ocharchilik yuz bergan edi yetmagandek quyoshning tutilishi ham yuz berdi Bu odamlar xafa qilingan xudoning jahli chiqqan deb o'ylagan endi esa baliq xudosi yashaydigan dengizdan odam chiqib ularning e'tiborini xudoga qaratayotgan edi dengizdan chiqqan odam shahar darvozasi oldida aytishlaricha u xudodan xabar olib kelgan emish hamma u haqida gapiryapti naynavoliklar g'ayri oddiy yo'l bilan paydo bo'lib shaharga kelgan bu odamdan xabar eshitish uchun to'plandilar xudoning so'zini tinglanglar sizning zo'ravonligingiz va qon to'kishingiz osmon xudosining quloqlariga yetib bordi u qirq kundan keyin naynavoni yo'q qilishini e'lon qildi uning tavba haqidagi xabari butun shaharni olov kabi qamrab oldi hatto naynavo shohiga ham yetib bordi bu ibroniy payg'ambar aytadiki biz o'zimiz yasagan xudolarga emas balki borliqni yaratgan ibroniy xudoga sajda qilishimiz kerak ekan shuningdek dushmanlarimizga qarshi zo'ravonligimiz ibroniy xudoni xafa qilgan emish xo'sh va agar tavba qilmasak ibroniy xudo shahrimizni vayron qiladi xuddi sadom va g'amura shahrni vayron qilgandek bizni ham yo'q qiladi qirq kundan keyin naynavo shahri yo'q qilinadi keyin esa tarixdagi eng ajoyib voqealardan biri sodir bo'ldi qulog'i bor barcha odamlar eshitinglar podshoh va uning zodagonlarining farmoni na insonlar na hayvonlar mol qo'ylar hech narsa yemasin suv ichmasin insonlar ham hayvonlar ham qanorga o'ransin har kim xudoga yalinib iltijo qilsin hamma odamlar yovuz qilmishlaridan qaytsin endi esa zulm qilmasin yomon ishlaridan qaytsinlar kim biladi balki xudo rahim qilib bizga bo'lgan g'azabini qaytarar balki bizlar halok bo'lmasmiz naynavo shohi buni e'lon qilganidan keyin naynavoliklar uning aytgan barcha so'zlariga itoat qildilar